Nima qilib turibsiz? Kiring. Assalomu alaykum. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Gapiring. Boya doktorga borgandim. Mana u dorilarni yozib berdi. Bola rivojlanishi uchun kerak ekan. Gemoglobinim kamayib ketibdi. Voy bu buncha. Doktorlaringiz aytaveradi. Hech qaysinisini olmaysiz ham, ichmaysiz ham. Mana men 4 ta bolani ham sog'lom qilib, o'zimni kuchim bilan tuqqanman. Keyin ortiqcha pul ham yo'q bunga. Oyi, dori bolaga bo'lsa, manimcha dorini olib berish kerak. To'g'rimi? Akangga ayt. Aptekachi o'rtoqlari ko'p-ku. Shuni rasm tashlab yuborgin. Olib kelib beradi akang. Ha? Ana. Xo'p bo'ladi. Ey! Ertaga gapim bor. Norin tayyorlab qo'ying. Alo. Alo, Akajon. alo, Senim, Assalomu alaykum. Senim yaxshimisan? Nima bo'ldi senga? Tinchlikmi? Yig'layapsanmi? Hozir. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Aka, yaxshimisiz? Yo'q, yaxshimisiz? Ha, dori olib keldingizmi? Shu desangiz, singlingiz doktorga borgan ekan. Bir dunyo dori yozib beribdi-da. Gemoglobin kamayib ketganmi? Shu oxirgi payt nimjon bo'lib qoldi nimagadir. Berib qo'yarsiz. Ha, berib qo'yaman. Dorini o'zimi? Bir meva-cheva ham ko'tarib kelmabsiz-da. Ha, yuring uyga, bir qo'l narida tashlaymiz. Rahmat. Moshinada odam kutayotgandi. Ha, shunaqami? Oyijonga salom ayting. Sog' bo'ling. Xo'p, xo'p, rahmat. Shu kuyovingga ham besh ketmayman-da. Topish tutish yaxshi bo'lsa, seningga dorilarni doim san olib borasan. Unga bolasi kerakmi o'zi yo'qmi? Nima deyishimni ham bilmayman, o'rtoq. Unga bolasi kerakmi, yo'qmi, uni ham bilmayman. Lekin menga singlim kerak.